Demak, mana o'sha takroriy efirni ko'rishingiz mumkin. To'p maydoni tark etdi va futbolist ham bir pas qordi qolib olay degandek to'siq ortiga yon boshlab oldi. Bundan foydalangan tomoshabinlardan biri kimga aza, kimga to'y shiyoriga amal qilyapti. Assalomu alaykum, Jasur, qalaysiz? Yaxshimisiz? Mana Nurjon degan masjid noibi Qozog'istonda, Chimkentda. Namoz o'qib tursa, bola tuqqan haligi oq bo'ri, qarang, bular bo'rilar bizda oq bo'lmaydi, kam bo'lar. Haligi samka, valsni, to'dani kattasi bo'ladi bular, oq. Namoz o'qisa kelib yotib olibdi, qarang, yirtqich tishlamasdan. Namoz o'qigan, salom bergan ikki tarafiga keyin quchoqlab bunday qilib rasmga tushgan, qarang, вообще teginmagan. Ikkita bo'richasi ham bor ekan, ular ham kelibdi. Keyin ketgan. Yirtqich bo'lsa ham qarang, namoz mahali tashlanmay yoniga kelib yotib quchoqlashib keyin ketibdi. Bo'rilar qanaqa bo'lar bilasizku, Qozog'istonda yo'lda. Alloh bir karomatida bu. Kecha bo'lgan voqea bu. Rasmga tushirib jo'natishibdi. Mana jo'natganingizni WhatsAppda men sizga yozdim. Bir soat bo'ldi. Toqatim bo'ldi. Sen esa yo'q, meni bo'larim bo'ldi. Kayfiyat yaxshi yomoni emas. Bo'ldi endi, sen kerakmas, kema, вообще. O, kazyol, вообщеga balo bormi? Atib turgan sigirli ham bizdan yaxshiroq aytadi. Bu rahmat Akmalboy. Akmal aka. Bu Akmal aka. Akmal aka. Akmal aka. Akmal aka. Akmal aka.